أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي Sure Baqara tafsiri 270. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Tövende diktanlağa İbn Kathir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesinin Baqara suresinden 270. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Ba'da billahi mineşşeytanirracim. Nimini xayri ihsan qılmanglar yoki Allohning yo'lida nimini va'da qılmanglar, Allah uni haqiqatan bilib turdi. Zolimlar, ya'ni zakotni mani qilg'uvchilar yoki pul milini gunoh ishlarga sarf qilg'uvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Sadiqini oshkori bersanglar, bu yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu sizlarning ba'zi gunohinglarga kafforat bo'ladi. Allah sizlarning qilgan amalinglardan xabardordir. Allah bu oyatda o'zining yaxshi ishlar uchun mol-mulkini sarf qildigan har bir kishini bilib turg'ichi ekanligidan xabar berdi. Bu bilish Allah'ның razılığını izlep, mal-mülkini sarf qılgan kişilerge Allah'ның toluq mükafat berdiğanlığını öz içige alıdı. Onunğa boysunmay, onun buyrıqıga xilaflık qılgan, onun bergen havrigi işenmegen ve onunğa başka bir şirikni koşup ibadet qılgan kişini agahlandırıp mındaq deydi. Zalimlar, yani zakatni mani qilg'uvchilar yoki pul milini gunoh ishlarga sarf qilg'uvchilarga hech qanday madadkor chiqmaydi. Ya'ni ularni qiyomat kuni Alloh taolaning azobidan qutqizadigan kishi yo'q. Oshkori va yoshirin sadiq qilishning fazilati to'g'risida. Sadiqini oshkori bersanglar, bu yaxshidir. Ya'ni agar sadiqini oshkor qilsanglar, u yaxshidir. Agar uni maxfiy bersanglar va yo'qsullarga bersanglar, texmi yaxshidir. Bu oyatda sadiqini maxfiy qilish, uni oshkor qilgan qaraganda yaxshi ekanligiga pakit bordir. Chunki maxfiy qilingan sadaqa riyodan yiroq bo'ladi. Agar sadiqini oshkor qilsa, uning sadiq qilganligini kishilar ko'rib, uningga ergishib, ularmi sadiq qiladigan ish bo'lsa, bu jihatdan sadiqini oshkor qilish yaxshidir. Payg'ambar alayhisalom mundaq dedi. Qur'onni oshkor o'qigan kishi sadiqini oshkor qilgan kishiga o'xshash. Qur'onni ichida o'qigan kishi sadiqini yoshirin qilgan kishiga o'xshashdir. Payg'ambar alayhisalomning tövende degan so'ziga qaraganda, aslida bu oyatning ma'nosi sadiqini yoshirin qilish yaxshi bo'ladi deganlikdir. İmam Buxoriy ve Muslim Abu Hurayra radiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala'nın sayisidan başqa hech qandaq sayi yo'q. Qiyomat kunida Allah öz sayisiga oladigan 7 turlik odam bor. Birinchi, adil musulmon podshoh. Ikkinchi, Allah'ның ibadetida o'sib yetilgan yosh. Uchinchi, qalbi Allah'ның mescidiga bağlangan kişi. Dördüncü, Allah yolunda dost bulup Allah için yığılgan ve Allah için ayrılgan 2 kişi. Beşinci, çıraylık ayal onu özüge çağırsa, men Allah'tan korkaman dep red kılgan kişi. Altıncı, o'ng qo'li nimani berganligini sol qo'li bilmay qolg'adek darajada maxfiy sadiqa bergan kishi. 7. Pinhon joyda
Allah Taala'nı zikr qilib yosh to'kkan kishi. Bu sizlarning ba'zi gunohlaringlarga kafforat bo'ladi. Ya'ni sizlarning qilgan sadaqanglar yo'shirin bo'lsa, sizlarning darajanglar ko'tarilib, gunohinglar kechirilib, yaxshilikqa erishsizlar. Allah sizlarning qilgan amalinglardan xabardardir. Ya'ni Allah yo'lida qilingan sadaqadan hech qandaq narsa Allah Taoladan yo'shirin bo'lmaydi. Va Allah onunğa qarta sizlarga mukofot bergichidir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Allah xoligan bandisini hidoyat qiladi. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilsizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq berildi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amalinglarning savobi kamaytirilmaydi. O'zini Allah yo'liga atgan, terikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayr ihson qilinish kerak. O'zini Allah yo'liga atgan, terikchilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayr ihson qilinish kerak. Ahvolni uqmaganlar, ularning narsa tilamaganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan taniysan. Ular kishilarga chaplashib olib tilamchilik qilmaydi. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, Allah haqiqatan uni bilgichidir. Mollarini kech kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shirin va oshkor yo'sinda xayr ihson qiladiganlar Rabbining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Mushriklarga sadaqa berish to'g'risida Abu Abdurrahman Nasai Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minlar mushriklardan bo'lgan urug' tuqqanlarga bir narsa berishni yomon ko'radi. Ondan ular bu to'g'riliq so'raganda ularga ruxsat qilinib bu oyat tushdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xoligan bandisini hidoyat qiladi. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning roziligidan boshqani ko'zda tutmanglar. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq berildi. Sizlarga zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Alloh taolaning meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir degan bu oyatining ma'nosi Alloh taolaning kimiki yaxshi ish qiladigan foydasi o'zigadir va yomon ish qiladigan zararimi o'zigadir degan oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Meninglardan nimani xayr ihson qilmanglar, u o'zinglarning foydasi uchundir. Sizlar faqat Allohning roziligi uchunla xayr ihson qilasizlar. Ya'ni xayr ihsoninglar uchun Allohning rizoligidan boshqasini ko'zda tutmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundaq deydi. Mu'minning qilgan sadaqasi o'zining foydasi uchundir. Chunki mu'min sadaqa qilsa, Alloh taolaning roziligi uchun sadaqa qiladi. Ata Xurosoni mundaq deydi. Agar sen sadaqani Alloh taolaning roziligini izlab bersang, sadaqa olg'uchi uning bilan qandoq ish qilsin, sana hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ya'ni bir kishi sadaqani Allohning roziligini izlab qilgan bo'lsa, sadaqa olg'uchi yaxshi yoki yomon bo'lsin,
sadaqaga haqliq namrat kishi bo'lsin yoki haqliq bo'lmagan boy kishi bo'lsin, u sadaqani Alloh taolaning roziligini izlab berganligi uchunla uningga ajr va savob berildi. Alloh taolaning melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, sizlarga uning savobi to'liq berildi. Sizlarga zulm qilinmaydi, ya'ni qilgan yaxshi amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi degan oyati ve Peygamber aleyhisselamның tövendeki hadisi bunun delilidir. İmam Bukhari ve Müslim Ebu Hureyre'den Peygamber aleyhisselamның mundaq degenlikini rivayet kılıdı. Bir kişi çokum men bu kecha bir sadaqa berman dedi de özünün bermekçi bo'lgan sadaqasini bilmesden yaman yo'ldaki bir buzuq ayolga berip kaldı. Ondan kişiler onu sen buzuq ayolga sadaqa qildingmi deb ayıpleşti. Ondan o ey Allah, men buzuq ayollarga sadaqa qilib qaptiman. Buningmi sana hamd sanolar bo'lsin. Men çokum bu kecha bir sadaqa beraman dedi. Ondan o özünün bermekçi bo'lgan sadaqasini bir boy kishiga berib qoldi. Kişiler onu sen kechida bir boyga sadaqa qildingmi deb ayıpleşti. Ondan o ey Allah, men bir boyga sadaqa qilib qaptiman. Buningmi sana hamd sanolar bo'lsin. Men çokum bu kecha bir sadaqa beraman dedi. Ondan o özünün vermekçi bo'lgan sadaqasini bir o'g'riga berib saldı. Ondan kişiler onu yana sen bir o'g'riga sadaqa qildingmi deb ayıpligil turdi. Şunun bilan o ey Allah, sadaqamni buzuq ayolga, boyga ve o'g'riga berib qaptiman. Buningmi sana hamd sanolar bo'lsin dedi. Ondan uning yeniga birisi kelib, uning yeniga kelgan kishi to'g'risida olimlarning ixtilofi bor. Lekin bularning ichidan uning qishig'i kelgini farishta degan so'z kuchliroqdir. Sening bergan sadaqang qabul bo'ldi. Belki buzuq ayol sening uningga bergan sadaqang bilan özünün qılıvatqan buzuqçılıqdan yenişi. Bay kishi ibret elib umu Allah onunğa bergen mal mülkidin sadaqa berişi. Oğrumu senin onunğa bergen sadaqan bilen özünün qılıvatqan oğurluqdan yenişi mümkün dedi. Sadaqaga kimning haqli ekanligi to'g'risida. Özünü Allah yo'liga atgan, ya'ni sadaqa Allah ve onun paygamberi üçün hicret qilib Medinede turgan, özlerinin turmuşini qamdaydigan yolu bo'lmagan muhacirlarga haqliqdir. Terikçilik qilish uchun yiroq joylarga borolmaydigan yo'qsullarga xayr ihson qilinish kerak. Ya'ni ular tijorat qilib yashash uchun safar qilolmaydi. Ahvolni uqmaganlar ularning narsa tilmaganliklariga qarab ularni boy deb gumon qiladi. Ya'ni muhacirlarning ishlarini ve ularning ahvollarini bilmagan kishi ularning kiyim-kechak ve söz hareketidagi sipoyiligiga qarab ularni boymikin deb gumon qiladi. Haqiqiy fikrning qandoq bo'ladiganligi to'g'risida Payg'ambar alayhisalom mundaq deydi. Bir tal xurma yoki ikki tal xurma, bir loqma yoki ikki loqma taom, bir tishlam yoki ikki tishlam narsaga erishib öy aylanıp yürüdüğün kişi haqiqiy miskin emas. Haqiqiy miskin degen özüge yeterlik nersini tapalmagan bolsumu, kişiler onun şu halga düşüp kalganını sezmegenlikten onunla sadaqa bermegen ve iffetlikiden kişilerden bir nersimi soğurmagan kişidir. Ulanın çıraydan tonuysan. Yani akıllı kişiler o pekirlarni ularning iffetlik bo'lishdak süpetler arqılıq tonuydu. Kişilerge çaplışı bilip tilemçilik qilmaydı. Yani ular bir nersi soğurganda çın turup çaplışı olmaydı. Ular özleri muhtaç bolmagan nersilerge kişilerini avar qılıp yürmeydi. İmam Ahmed Ebu Said radıyallahu anhu'dan mundaq degenlikini rivayet qildi. Anam meni Peygamber aleyhisselamның qishiga onundan bir narsa tilab kelishim uchun avatdi. Shuning bilan men uning qishiga keldim. Peygamber aleyhisselam meni qizg'in qarshi ilib mundaq dedi. Bir kishi Allohdan boy bo'lishni so'rasa, Allah onu boy qiladi.
bir kishi Allohdan iffetlik bo'lishini tilasa, Alloh uni iffetlik qiladi. Bir kishi kishilardan bir narsa tilashdan saqlanishni tilasa, Alloh uningga tiligini berdi. Bir kishi bir necha kilo ochliq setib olgandek puli bor turib, kishilardan bir narsa so'rasa, sheksiz u bir narsa tilashga kishilarga choplashib olgan bo'ladi. Shuning bilan mening seriq to'gam bir necha kilo ochliqdanmi yaxshiroqdir deb Payg'ambar alayhisalomdan bir narsa so'ramayla qaytib keldim. Shuning bilan mening seriq to'gam bir necha kilo ochliqdanmi yaxshiroqdir deb Payg'ambar alayhisalomdan bir narsa tilim so'ramay qaytib keldim. Melinglardan nimani xayr ihson qilmanglar, Alloh haqiqatan uni bilgichidir. Kishilarning qilgan yaxshiligidan Alloh taolaga hech qanday narsa yoshirin bo'lmaydi. Yaxshilik qilgan kishilar qiyomat kuni mukofotga eng muhtoj bo'lib turgan vaqtida Alloh taolo ularga to'liq mukofot bergichidir. Sadiq qilgan kishilarni madhilash to'g'risida. Mallarini kech kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shurun va oshkori yo'sinda xayr ihson qiladiganlar Rabbining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Bu Alloh taolaning uning yo'lida va uning roziligini izlab kech kunduz va oshkor yo'shurun holatda o'zlarining mollarini sadaqa qilgan kishilarni maqtaganlikdir. Buning ichiga o'zlarining pul mollarini xotin va bola chaqallarga sarf qilgan kishilarmi kirdi. Buning ichiga o'zlarining pul mollarini xotin va bola chaqallarga sarf qilgan kishilarmi kirdi. Bu vaqtda Payg'ambar alayhisalom Mekkani fath qilgan yili, yana bir rivoyatda Payg'ambar alayhisalomning vidolashish hajjini qilgan yili Said ibn Abu Waqqasning kesilini ko'rgili borganda uningga mundoq dedi: "Sen hatto ayolingning ig'ziga bir narsa selib qo'ygan kichikkina yaxshi ishingdanmi Alloh taolaning roziligini izlab qilsang, sen uning bilan bir daraja ko'tarilsan. Sen hatto ayolingning ig'ziga bir narsa selib qo'ygan kichikkina yaxshi ishingdanmi Alloh taolaning roziligini izlab qilsang, sen uning bilan bir daraja ko'tarilsan." Imom Ahmad Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Inson o'zining bola chaqalariga Alloh taolaning roziligini umid qilib pul mollarini sarf qilsa, u uning uchun cho'qim sadaqa hisoblanadi. Xayr ihson qiladiganlar Rabbining dargohida savob topadi. Ya'ni ular qilgan yaxshi ishlari uchun qiyomat kuni Rabbining dargohida savob topadi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi." Alhamdulillah, Allohga shukrlar bo'lsin, Alloh hamd sanolar bo'lsin. Yuqorida Sura Baqara tafsiridan 274-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimizda davomlashtiramiz inshaalloh. Va oxiru da'vana valhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.